Omading kelsa chopib, rizqing chala termagin. 5-6 so'm pul topib, otangga dars bermagin. Sen so'rgan shu davrni, u bir paytlari surgan, sen ko'rgan shu xo'rozni, jo'jaligida ko'rgan, beshigingni tebratib, onang yonida turgan, 5-6 so'm pul topib, otangga dars bermagin. Sendek aqli rasoni keltirdi u dunyoga, ulg'aytirdi kuchidab, qancha jabr jafoga, senga o'xshash donolar yoqmas hatto xudoga. 5-6 so'm pul topib, otangga dars bermagin. Farzandlaring oldida sen otangga qilma do'q, duo qilsa bahra ol, undan bo'lsin ko'ngling to'q. Keyin afsus etmagin, har narsang bor, ota yo'q. 5-6 so'm pul topib, otangga dars bermagin. Gohida so'z bermaysan, tog'a xola ammanga, qiliqlaring o'rgatma kelajakda bolangga. Mayli dunyoga o't qo'y, kuyib bo'lsin alanga. 5-6 so'm pul topib, otangga dars bermagin. Sen yashagan uylarni otang qo'yganda qurib, bir vaqtlar qiynalib, ne azoblar ko'rib, dono bo'lib ketdingmi kuch-qudratga to'lib. 5-6 so'm pul topib, otangga dars bermagin. Rozi qilsang otangni, Alloh ochadi yo'ling. Ishlaring zo'r yurishib yana ko'payar puling. Eli yurtni oldida uzun bo'lsa-da tiling. 5-6 so'm pul topib, otangga dars bermagin. Azizlar, niyatimiz ota-onalarimiz qarigan keksaygan chog'larda yog'och yoki temir xastaga emas, siz biz o'g'il qizlarga suyanib keksalik qarilik yashdini farzandlari yaqinlari ardog'ida o'tkazishlarini chin dilimizdan istab qolamiz.